Qani boshlang, qani unda, bir ko'raylik, qani mayda mayda. Mana, do'stlar, bir oskirim yemali bo'ldik. Oskirim juice, double juice oskirim. Bu sisi nima bu? Bu havoda chiqadi-da. Ha, havoda chiqadi, havoni zo'ri bilan. Havosi, havo. Ko'p mahkam ko'rinadi o'zi. Toshdaymi yo? O'shanda uzoq ko'radi. Ha, mana. Oho. Mana, do'stlar, ko'ringlar. Chappa qilsang ham tushmay ekan. Double juice oskirim. Qani, bir bismillah deb bir rost qolib bilan yeylik. Do'stlar, mana yana Marmonda yemadi, ya Marmonda agar bunga kelib bir yesanglar. Bu yoqlardan ham, oho. Sandan bo mazza, bo kayfiyat. Nomi Xudo, Anfuya bilan faoliyatlari bir katta iftixor. Anfuya o'z nomi Xudo ro'zba-ro'z taraqqiy, ro'zba-ro'z rushd etib turibdi. Mana joylarni ham ko'rasizlar. Nomi Xudo, tartib tanzim hammasi sayi. Mana yakhchollar to'la. Hammasi shu yerda sotiladimi shularni? Vaqtlaringiz qanchadan qanchagacha? Soatlari ertak 8dan to kecha qiyomgacha. Har vaqt kelsalar, imtihon shart birga kirishlik. Bahar, ey yashang. Bu yil avvalini ochganingizda sizni? Oldinlar toza shuru qildik. Mana endi Ha. taqriban bir 2 oy bo'lyapti. Ho, 2 oy deb bo'ldi. Ishlaringiz qanday, yaxshimi? Shukur, hozir Xudo juda yaxshi. Kelgan do'stlar o'shalar rozi hammasi. Namoz ro'zalari ham yaxshi edi, ha? Ha, masalan, namoz o'zi navbat yetmaydi. Ho, boshqa vaqtlar qanday? Mahsulotlar shundoq. Hech kamchilik yo'qmi? Inshaalloh, shukur, ha, bu yerda xeyli rozi ishlagan ekan. Ha. Do'stlar mana bu hammasi inshaalloh. So'rli solidan ham mushtarilar keladi sizga. Mana o'zlari ko'radi, aynan qonun farqidan ham keladilar. Ha, Anfidan tashqaridan. Ha, tashqaridan. Aynan. Klinikada ko'p bo'ladi ekan. Siz ham oz kirmay keluvdingiz. Assalomu alaykum, avaylab yaxshimisiz? Shukur, o'zingiz sog'misiz? Shukur, alhamdulillah, o'zi yaxshi. Qandoq ko'rdingiz bularni oskirimlarini? Bularniki juda bo'lmasan. Ha, bo'lmasa. To'g'ri solda shukur bulardan yaxshi oskirim yo'q. Havo bular kundoshdan keladi, komilga keladi, joy yaxshi. Ho'p. Havo o'shaning uchun kundoshdan Joy pomilisi ham sayda bular. Ha, juda ko'p yaxshi. Ha, yaxshi. Man har kundoshdan emas, har haftada 3 kecha yo'l kelaman. Oho. Komilga kelaman, komilga kelaman. Ho'p, mani ikkilanchi kelishim shu yerga. Ha, unda mana- yaxshi oskirimlari bor. Ha. Ha, joylari yaxshi, joy zanoni, say joylari bor. Ho'p. Ha, ko'p tadbirdan ko'p rozi bular. Otingiz nima? Man otim Ustod Abdurashid. Qayerdansiz ki? Man Qo'rg'on misolida. Ho'p, Qo'rg'ondan. Ho'p, yaxshi. Tashakkur ustoz, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Otingiz nima? Mana bu Said Islom. Said Islom. Anqiydanmisizmi? Avval Kurosondan Raychxona qarashgan. Ha, yaxshi. Avval man 2 yil oskar, matbuot oskar boshida o'zim xavotir ham. Anqiyda ishlavdingizmi? Ha. Ha. Avval nomini istab man oskar. Nima mavodlar tayyorlaysiz? Ko'p bir kayfiyat mavodlari boshqa raqam yaxshimi? Bunga mavodi sut tayyorlaymiz, shakar tayyorlaymiz. Yana mana mavodlarni ularni ham tayyorlaymiz. Bunga mavodiki to'g'osh bilan ishlagan do'stlar farmoyishi am ishlaymiz, am. Ho, ha. Xolis amni o'zidan. Balanddan kelib, tortamiz. Ha. Mana shu dara chapa qildingiz ham to'kilmadi. Yo shu oq. Ertagina vazni baland to'kilmaydi. Mana bularni qarang, vaznida ham topib to'kilmaydi. Ha, vaqti bor. O'diragini vazni biladi, Ha. og'irlik deydi. Mana bular plastikdan ham siylanib tushmaydi. Saya. Bularni mavodni kesamiz, mavodni amni do'stlar bilan to'g'roq am qo'shamiz. Xo'p. Mana garchi o'zingiz yeb o'tirasiz, Havo. Bu maza bu haqida ikkilanchi kelishim man endi. Mana moda desam, shoyad haftada 2 kelsam yo 3 kelsam, yo'lim uzoqroq. O'zim. Mavodlaringiz kim o'shanga qo'shilgan mavodlar hammasi ko'ngildan keladi. Ha. Nomi Xudo, ko'p yaxshi. Ishlaringiz yaxshi ekan, siz rozi ekaningiz ishlaringizdan. Shukur Xudo rozi. Ishlar shukur, ishlardan rozi, do'stlarlarimizdan rozi. Kelgan müşterilardan hech kim mushkul yo'q. Shular shakarlar odamlar kelib bitta yigitadi oskirimni. Shakari bor, bitta ikkitani ham yemaydi shu. Hayli o'tirgani. Xo'p. Man hech shakarimni ko'tarmadi shu dedi. Ha. Shu aksar Bo'lmasa shiryaqni shakari bor odamlar yemaydi, shundaymi? Avval. Lekin bundan yo'lda mana usta solib edi, meva biladi. Ha. Shakari oxiri maralash mumkin. Har oqshom ikki oqshomdan uch oqshomdan bir keladi tuyargani. Aynan. O'zi ham bo'lmasa oskirim mashina boradi. Xo'p. Voqeda ham Lekin Bildirmaydi, xudo qiladi, Xo'p, yaxshi. Tashakkur, salomat bo'ling, ko'p xush bo'ldim mana. Katta iftixor shu yetib yo'l ishlaringiz bizlar Anquya mardimda har raqam g'izolar, har raqam mevalarni oshkirimi topiltoq topdi. Anquyda shu bizlarda bo'lsa oshkirim, jus, shular tashkilot bergan bargar, nushoba, unda qurishli ham bor, u ham bor. Har qadar do'konlar bor. Yaxshi. Sog' bo'ling, yana ham kelaveramiz albatta. Xush kelasiz, albatta kelib, xush bo'ling, rahmat, xush bo'ldik sizdan. Rahmat, xush bo'ldik vaqtida. Salomat bo'ling.